2024 yil 25 may. Yoz kelishiga 5 kun qolganda Qozog'istonda qor yog'ishni boshlab yuborgan. Qozog'istondagi kunning sovushi va qor yog'ishi qo'shni respublikalargacha ta'sir qilmoqda. Xabaringiz bor, kuni kecha O'zbekistonning ham bir nechta viloyatlariga suv toshqinlari sodir bo'lgandi. Kuchli yomg'ir oqibatida joylarda sel kelgandi. May 25. Voy. 2024. Qar yog'ganda qara. Qis boshlab ketdi, ne bo'ldi bu?